Assalomu alaykum aziz bo'lajak talabalar, abituriyentlar. Ona tili va adabiyot fanidan masofaviy konsultatsiyalarimizni davom ettiramiz. Avvalgi darslarimizda siz bir variantning bir necha savollari bilan tanishib chiqdingiz. O'sha o'rganayotgan variantimizning so'nggi savollariga bugun to'xtalib o'tamiz, birgalikda yechamiz. Demak, bugungi mashg'ulotimizni boshlaymiz. 25-chi test topshirig'i. Yakka shaxsga ishora qilib, hurmat ma'nosini ifodalagan ular olmosh qatnashgan javobni aniqlang. Yodingizda bo'lsa, ular kishilik olmoshi yakka shaxsga ham ishora qilishi mumkin. Bunda ko'plikni emas, hurmat uslubiy ma'nosini bildirar edi. Variantlarni ochamiz. A javob. Sobir tog'amni yaxshi ko'raman. Ammo ular biznikiga bir yilda bir keladilar. B javob. 8-sinf o'quvchilari faol. Ular har bir tadbirda o'z chiqishlari bilan ishtirok etishadi. C javob. Ularning har ikkisi bugungi musobaqada ilk marotaba qatnashmoqda. D javob. Yer yuzida tillar ko'p. Olimlarning hisob kitobiga ko'ra, ularning miqdori 7000 ga yaqin. Gaplarga diqqat qilasiz, e'tibor berasiz. Qaysi birida ular olmoshi ko'plikka emas, yakka shaxsga ishora qilib hurmat anglatyapti. Javobni ochishga boshladim. Demak, e'tibor bergan bo'lsangiz, A javobda gapda ular olmoshi yakka shaxsga, ya'ni Sobir tog'amga ishora qilyapti, hurmat ma'nosini bildiryapti. B javobda gapda esa u bir qancha shaxsga ishora qilgan edi. C javobda ular olmoshi ikkita shaxsga, ya'ni birdan ortiq shaxsga ishora qildi va hurmat ma'nosida kelmadi, ko'plik ma'nosida keldi. Va D javobda esa u shaxsga emas, narsa, predmetga ishora qilgan edi. Shunga ko'ra e'tibor bergan bo'lsangiz, to'g'ri javobimiz A javob ekan. Ha, haqiqatan ham to'g'ri javobimiz A javob ekan. Sobir tog'amni yaxshi ko'raman, ammo ular biznikiga bir yilda bir keladilar. Sobir tog'amlar. To'g'ri javobni qayd etib qo'ygan bo'lsangiz, o'zingizga keyingi test topshirig'iga o'tamiz. Qaysi gapda kelishik qo'shimchasining qo'llanishi bilan bog'liq xatolik mavjud emas? Savolni o'qishda shoshilmang. Har doim qaysi javobda xato mavjud emas kelishik bilan bog'liq? Gaplarni ochamiz. A variant. Men o'tgan yili yozgi Anhor bo'yidagi hovlimizga dam oldim. B javob. Ziyolilar ma'rifat urug'ini sochishda fidoyilik ko'rsatdilar. C variant. Insofli, diyonatli va xalqparvar kishilarni moddiy yordamisiz ma'rifatchilar faoliyat ko'rsata olmas edilar. D javob. Xalq orasida maqtanganni uyini ko'r degan gap bor. Demak, variantlarni ko'rib olgan bo'lsangiz, tushuntirishlarni boshlaymiz. Demak, A javobdagi gapda yozga so'zi yozda tarzda qo'llanishi lozim edi. Ya'ni o'rin payt kelishiga o'rniga jo'nalish kelishiga yozib qo'yilgan edi. Ba'zi shevalarda shunday ishlatiladi, to'g'ri, lekin bu adabiy til me'yorlariga mos emas. C javobdagi gapda kishilar so'ziga ni tushum kelishiga emas, ning qaratqich kelishiga qo'shimchasi qo'shilishi maqsadga muvofiq edi. Bu xatolik ham ko'pincha bizda oddiy so'zlashuvimizda juda ham ko'p uchraydi. Qaratqich kelishiga o'rnida tushum kelishigini ishlatish holati. Bu adabiy me'yorning buzilishi hisoblanadi. Demak, C javob ham talabga javob bermadi. D javobda ham maqtanganni so'zida ni tushum kelishiga qo'shimchasi noo'rin qo'llangan edi. Demak, B javobdagi gapga bir diqqat qilamiz. Hozir yana qaytganda, bu gapda esa kelishik qo'shimchalarini qo'llash bilan bog'liq xatolik kuzatilmaydi. Demak,
Qaysi javobda kelishik bilan bog'liq xatolik mavjud emas ekan? To'g'ri. B javobda. Ziyolilar ma'rifat urug'ini sochishda fidoilik ko'rsatdilar. Bu to'g'ri javob edi. 27-chi test topshirig'i. Savolni o'qiymiz. Qaysi javobdagi gapda quyidagi belgi o'rnida tire qo'yilishi lozim edi? Harakat sen ezgulikning haqiqiy qadr-qimmatini belgilaysan. B variant. Otamning akalari ham haydovchi. C variant. A'lo o'qish bizning va sizning asosiy hamda sharafli vazifamiz. D variant. Bildota foydasizdir kurashmoq. Testni yechishga o'tamiz. Negadir A, B, D javoblarda quyidagi belgi o'rniga tire qo'yilmaydi degan javob chiqdi monitoringizda. To'g'ri javob esa C javobda qoldik. Sabab negaki harakat bu yerda undalma ishlatilganida yodingizda bo'lsa undan keyin yo vergul yo undov belgisi qo'yilardi. Mana bu yerda kichik harf bilan yozilgani uchun demak u yerda albatta vergul ishlatilishi kerak edi. B javobda otamning akalari haydovchi bo'lganda tire qo'yilardi. Yodingizda bo'lsa ham yuklamasi ishlatilganda tire qo'yilmaydi. D javobda bildota foydasiz kurashmoq. İkinci gap, birinci gapni izohlayotgan bog'lovchi qo'shma gaplarda orasida iki nuqta qo'yilar edi. Demak, a'lo o'qish ot kesimli gapimizda qarang. A'lo o'qish bizning va sizning asosiy hamda sharafli vazifamiz. Ot kesim va ega orasiga tire qo'yilar edi agar ot kesimning tarkibida bog'lamalar bo'lmasa. Bu gapda haqiqatda ham C javobda ot kesimimiz vazifamiz tarkibida bog'lama yo'q. Shuning uchun ham o'qish degan ega bilan vazifamiz kesimini orasida tire ishlatilishi kerak edi. 28-chi test topshirig'iga keldik aziz abituriyentlar. Xo'p, Abdulla Qodiriyning o'tgan kunlar romanida yaxshi deb yo'lida jon berganing Azizbek bugun senlarga yaxshiligini 32 tangi soliq bilan qaytarmoqchi bo'ldi. Hozir senlarga ikki yo'l. O'g'il qizingni sotib bo'lsa ham 32 tangani Azizbek xazinasiga to'lash yoki es borida etakni yopib Azizbekni oradan ko'tarish. Uying kuydi musulmonlar deya xalqqa xitob qilgan. Soliqni bermangiz demayman, chunki sizning itoatingiz menga bundoq tunlar berar deya istehzoli so'zlagan qahramon kim? Azizbek kiydirgan tonni xalq oldiga chiqib minnat bilan berilgan bu tonning yerga tashlanishiga, yerga uloqtirishiga va sizning itoatingiz tufayli men kiyapman shu tonni deb nola qilayotgan xalqparvar inson kim? Ziyo Shohchimi? Otabekmi? Yusufbek hojimi? Mirzakarim Qutidormi? Agar siz asarni yaxshilab sinchiklab o'qigan bo'lsangiz, albatta to'g'ri javobni topdingiz. Bu Otabekning otasi Yusufbek hoji edi. Diqqatingizga 29-chi test topshirig'ini havola qilaman. O'z asarlaridan birida Alisher Navoiyni Manzuri Shahanshohi Xuroson deb ulug'lagan shoir kim edi? Manzur Shahanshohi Xuroson deb ulug'lagan shoir kim edi? Lutfiymi? Jomiymi? Zahiriddin Muhammad Boburmi yoki Fuzuliymi? Savolga diqqat qilinga. Bu yerda ikki kishi ulug'lanyapti. Manzur Shahanshohi Xuroson, ya'ni Xurosondagi shohlar shohi deganda Husayn Bayqaro, shohlar shohi deganda Husayn Bayqaro ta'riflanyapti va shunday ulug' insonga manzur bo'lgan deya Navoiy ta'riflanyapti. Kim bo'lishi mumkin? She'riy uslubda Navoiyga shunday ta'rif bergan. Ozarbayjon shoiri Muhammad Fuzuli o'zining Layli va Majnun dostonida Hazrat Mirali Sher Navoiyni xuddi mana shunday ta'rif bilan, ya'ni Manzuri Shahanshohi Xuroson deb maqtab ta'riflagan edi. Demak, to'g'ri javob
Lütfi ham, Bobur ham, Jomiy ham emas, Muhammad Fuzuli edi. Va nihoyat 30-test topshirig'i. Bilamizki, biz nazariy ma'lumotlar, adabiyot darslarida nazariy ma'lumotlar bilan ham tanishib boramiz. She'riy san'atlarni o'rganamiz, mumtoz adabiyot namunalarini o'rganayotganda. Bizga bu nima uchun kerak? Shoirning mahoratini belgilash uchun. She'rni o'qiyotgan insonda ziyraklikni, zakofatni, fasohatni tarbiyalash uchun kerak bu. Shuning uchun ham she'riy san'atlarni men nazarimda hammangiz yaxshi o'rgangansiz. Va albatta hozir mana shu misralarni o'qish jarayonida berilgan topshiriqlar asosida buni topa olasiz degan umiddaman. Tutdim olmakdan tirilmak hajrida tengdur menga, imdigar bergil zilolı Xizr agar jallod bo'l. O'lmakdan tirilmakni bu uning hajrida men o'lmakdan ko'ra ulug'roq deb tirilmakdan ko'ra o'lmakdan ulug'roq deb bildim. İkkalav ham men uchun hozir tirilish ham o'lish ham barobar bo'lib qoldi. Chunki men yorimning hajridaman, ayriliqdaman. Qarang shoirni. Gar belgir zilolı Xizr, xohlasang Xizrning suvini ber, meni yashat. Uzoq umr ko'rdir. Xohlasang jallod sifatida jonimni ol. Xo'p, ushbu baytda quyidagi she'riy san'atlardan qaysi birlari ishlatildi? Tazotmi? Tajnismi? Talmehmi? Tarda aksmi? Menimcha zukko o'quvchilarimiz bularni bilishyapti. Mazkur baytda zilolı Xizr va jallod so'zlari boya aytdik, tushuntirdik buni. Bir-biriga qarama-qarshi qo'yildi, zidlantirildi. Demek tazod bor. O'lmak va tirilmak so'zlari ham bir-biriga zidlashtirildi, qarshilantirildi. Ve bundan tazot san'ati hosil bo'ldi. Baytda Xizr alayhissalomning nomlari ham keltirildi. Yodingizda bo'lsa, baytda taniqli tarixiy shaxslarning yoki adabiy qahramonlarning nomi keltirilsa, bu talmih san'atini hosil qilar edi. Demak, bu baytda tazot hamda talmih san'atlari ishlatildi. Ammo tajnis, ya'ni amonim so'zlardan foydalanish tarda aks, ya'ni birinchi misrada qo'llangan she'riy birikmalarni keyingi misrada o'rnini almashtirib qo'llash holati uchramadi. Shunga ko'ra to'g'ri javobimiz tazot va talmih javoblarini olganligimiz uchun to'g'ri B javob, birinchi va uchinchi javoblar edi. Qolgan javoblar o'zini oqlamadi. Aziz abituriyentlar, mana biz bir variantning to'liq 30 savoli bilan tanishib chiqdik. Mening nazarimda siz bu savollar bilan tanishish jarayonida bu savollar menga tanish, bularni men bilaman degan fikrlar bilan mana shu misollarni yoki savollarni yechgan bo'lsangiz kerak. Agar mabodo ma'lum bir savollarga javob topa olmagan bo'lsangiz, biroz qiynalgan bo'lsangiz, yana kitobni varaqlashga ulgurasiz, vaqtingiz bor. Va albatta hammangizga endi kelayotgan mana shu sinovlarda, oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlarida omad tilab qolamiz va albatta mashg'ulotimiz so'ngida yana bir bor eslatib o'tamiz. Aziz abituriyentlar, mashg'ulot davomida o'rganilgan test topshiriqlari namunaviy hisoblanadi. Oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlarida xuddi shu savollarga o'xshash savollar tanlanadi. Shu bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. Sog' bo'ling. Yaxshiliklarda ko'rishguncha xayr. Abituriyentlar uchun yo'riqnoma. Abituriyent test sinovi o'tkaziladigan hududga belgilangan vaqtdan kechikmasdan yetib kelishi lozim. Abituriyent test sinoviga shaxsiy pasporti va abituriyent ruxsatnomasi bilan kelishi shart. Tibbiyot xodimi tomonidan tekshirilganda tana harorati 37 dan past bo'lgan abituriyentlarga tibbiy niqob va qo'lqop taqqan holda binoga kirishga ruxsat beriladi.
abituriyent ichki ishlar vazirligi xodimlari tomonidan tashkil etilgan nazorat punkti orqali shaxsiy pasporti va ruxsatnomasini taqdim etgan holda tekshiruvlardan o'tib hududga kiradi. Test sinovlariga olib kirilishi taqiqlangan vositalar. Shu va shu kabi vositalarni test sinovlari o'tkaziladigan hudud va binoga olib kirgan yoki olib kirishga harakat qilgan abituriyentlar test sinovlaridan chetlashtiriladi. Abituriyent test topshiradigan binoga video fiksatsiya qurilmasi orqali shaxsini tasdiqlagan holda kirib keladi. Video fiksatsiya yordamida abituriyentning shaxsi aniqlanmasa, pasportini taqdim etgan holda barmoq izi skaneri yordamida abituriyentning shaxsiga aniqlik kiritiladi. Video fiksatsiya va barmoq izi skaneri yordamida ham shaxsi aniqlanmagan abituriyent dalolatnoma asosida test sinovidan chetlatiladi. Shaxsi tasdiqlangan abituriyent belgilangan vaqtdan kechikmasdan guruh nazoratchisi hamrohligida o'zining o'tirish o'rniga joylashadi. Test sinovida har bir abituriyentga alohida suv va ruchka beriladi. Abituriyent o'z joyiga joylashganidan so'ng parta ustidagi ko'rsatmalar bilan tanishadi. Abituriyentga test materiallari tarqatilgandan so'ng javoblar varaqasining o'ziga tegishli ekanligini tekshiradi. Test topshiriqlari kitobidagi fanlar majmuasining ruxsatnomada ko'rsatilgan fanlar bilan mosligini tekshiradi. Agar javoblar varaqasi o'ziga tegishli bo'lmasa yoki test topshiriqlari kitobdagi fanlar bilan mos kelmasa, guruh nazoratchisiga xabar beradi. Abituriyentga test materiallari tarqatilgandan so'ng test topshiriqlari kitobining nuqsonsizligini tekshiradi. Har bir fan bo'yicha 30tadan test topshirig'i mavjudligi, har bir testda 4tadan muqobil javob varianti mavjudligi, test topshiriqlari kitobining yaxshi chop etilganligi. Agar test topshiriqlari kitobida nuqson borligi aniqlansa, guruh nazoratchisiga xabar beradi. Test sinovlari boshlanganidan so'ng e'tirozlar ko'rib chiqilmaydi. Abituriyent test materiallarini tekshirib olganidan so'ng test topshiriqlari kitobi va javoblari varaqasiga familiyasi, ismi, otasining ismini yozib imzo qo'yadi. Abituriyent shaxsiy ma'lumotlar yozganidan so'ng javoblar varaqasiga test topshiriqlari kitobi raqami va variant raqamini yozib belgilaydi. Test sinovlari boshlangunga qadar test materiallari bilan ishlash taqiqlanadi. Test sinovi boshlangandan so'ng abituriyent test topshiriqlarini bajaradi, javoblar varaqasiga ko'rsatilgan tartibda javoblarni belgilaydi. Abituriyent javoblar varaqasining to'g'ri to'ldirilishi uchun shaxsan o'zi javobgar hisoblanadi. Eslatma: faqatgina ko'k sharikli ruchkadan foydalaning. Har bir test topshirig'iga faqat bitta javobni belgilang. Har bir test topshirig'iga faqat bitta javobni belgilang. Doirani bo'yashda belgilash uchun namunadan foydalaning. Test sinovi jarayonida abituriyent test topshiriqlari kitobidan qoralama sifatida foydalanishi mumkin. Abituriyentlarga test topshiriqlari kitobi tarkibida hisob ishlarini bajarish uchun oq qog'oz beriladi. Abituriyent test topshiriqlarini ixtiyoriy, o'zi sodda deb bilgan ketma-ketlikda bajarishi mumkin. Test sinovlari tugashiga qolgan vaqt doimiy ko'rsatiladi. Abituriyent quyidagi hollarda test sinovlaridan chetlatiladi: mikrokalkulyator, lug'at, jadval, kitob, uyali telefon, kompyuter, telekommunikatsiya qurilmalari va boshqa vositalar, shpargalkalardan foydalansa, test materiallarini boshqa abituriyentga uzatsa yoki ularga yordam bersa, test sinovlari jarayonida boshqa abituriyent bilan muloqotda bo'lsa, test materiallarini binodan tashqariga olib chiqsa, test topshiriqlari kitobi varag'ini yirtsa,
test sınavları uchun ajratilgan vaqt tugagandan so'ng test sınavları materiallarini topshirishdan bosh tortsa. Abituriyentlarning huquq va majburiyatlari. Test topshiriqlarida xatoliklar kuzatilsa, bu haqda guruh nazoratchisiga xabar beradi va buni e'tirozlar blankasiga rasmiylashtiradi. Abituriyent test sinovi uchun belgilangan vaqt tugagandan so'ng test materiallarini to'liq holda guruh nazoratchisiga topshirib, binodan chiqib ketadi. Belgilangan vaqtda test materiallarini topshirmagan abituriyent test sinovidan chetlashtirilgan deb hisoblanadi va uning javoblar varaqasi bo'yicha natijalari e'lon qilinmaydi. Abituriyent test sinovi natijasidan norozi bo'lsa, yozma tartibda apellyatsiya komissiyasiga ariza topshirishi mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar. Bugun siz bilan tarix fanidan masofaviy konsultatsiyamizning navbatdagi mashg'ulotini boshlaymiz. Savolni diqqat bilan o'qiymiz. Ya'ni quyidagilardan Xo'jand shahri bilan bog'liq to'g'ri ma'lumotlarni belgilang. Variantlar. Birinchi, Mo'g'ullar bosqini vaqtida shahar 7 oy qamal qilingan. Ikkinchisi, 1137-yilda Qora Xitoylar Xo'jand shahri yaqinida Qoraxoniylar iloh xoni Mahmudga qahshatqich zarba berdi. Uchinchi, Temur Malik Xo'jand hokimi bo'lgan. To'rtinchisi, Chig'atoy Xo'jand shahrini o'ziga qarorgoh qilib olgan. Beshinchisi, Xo'jand shahri Sirdaryo 2 ga ayrilgan joyda joylashgan. Keling, hurmatli abituriyentlar, biz to'g'ri javobni topishimiz uchun har bir tarixiy voqeaga to'g'ri izoh berilganmi yoki yo'qmi, shuni ko'rib chiqishimiz kerak. Mo'g'ullar bosqini vaqtida shahar, ya'ni Xo'jand qalasi 7 oy qamal qilingan. Bu yerda javob noto'g'ri, chunki Mo'g'ullar bosqini davrida Xo'jand 1 oy qamal qilingan. Ikkinchisi, 1137-yilda Qora Xitoylar Xo'jand shahri yaqinida Qoraxoniylar iloh xoni Mahmudga qahshatqich zarba berdi. Bu tarixda haqiqatdan ham bo'lib o'tgan voqea. Uchinchisi, Temur Malik Xo'jand hokim bo'lgan. Haqiqatdan ham 1219-1221-yillarda Mo'g'ullar Xorazmshohlar davlatiga bostirib kelganida Xo'jand hokimi, ya'ni Temur Malik bo'lgan va Temur Malik Xo'jand qalasini Mo'g'ullarga bermaslik uchun bor kuch qudratini, sarkardalik qobiliyatini sarflagan. Lekin kuchlar nisbati teng bo'lmaganligi uchun ham Xo'jand qalasini tashlab chiqishga majbur bo'lgan. Demak, to'g'ri javobimiz Chig'atoy Xo'jand shahrini o'ziga qarorgoh qilib olgan. Hurmatli abituriyentlar, yodingizga oling. Chig'atoy o'zining qarorgohini Ili daryosi bo'yida qurgan. Lekin Mahmud Yalavoch esa Xo'jand shahrini o'ziga qarorgoh qilib olgan desak, bu to'g'ri javob bo'ladi. Beshinchisi, Xo'jand shahri Sirdaryo 2 ga ayrilgan yerda joylashgan. Bu haqiqatan ham to'g'ri. Xo'jand shahri Sirdaryoning 2 ga ayrilgan joyida joylashgan. Mana endi keyingi variantlarni ko'rib chiqamiz va undan keyin mana o'chirdik, noto'g'ri javoblarni o'chirdik va to'g'ri javobimiz 2-chi, 3-chi, 5-chi. Bular to'g'ri javob bo'lib qoldi. Endi biz sizlar bilan 26-chi test topshirig'ini birgalikda bajaramiz. Savollarni o'qiyman. Quyidagi o'rta asrlarda hukmronlik qilgan Fransiya qirollari va ularning boshqaruvi bilan bog'liq voqealar mos ravishda berilgan javobni toping. 1-chi Ludovik 11, 2-chi Karl 8, 3-chi Karl 5, 4-chi Filip 4. Ular qaysi ishlarni amalga oshirgan? A. Fransiyaning markazlashuvini yakunladi. 100 yillik urush davrida yagona qo'mondonlik joriy etildi. C. Shampan grafligi Lyon shahri va viloyatini o'z dominiga qo'shib oldi. D. Yirik feodallarning jamiyat baxt saodati ittifoqiga qarshi muvaffaqiyatli kurash olib bordi. E. 8-chi salb yurishlarini amalga oshirdi. Variantlarni chiqaramiz. Qani qaysi javoblarimiz to'g'ri ekanligini aniqlab olishimiz kerak. Noto'g'ri javoblarni o'chiramiz. Demak, to'g'ri javoblarni belgilab chiqamiz. 1-chi Ludovik 11 qaysi ishni amalga oshirgan ekan?
yirik feodallarning jamiyat baxt saodati ittifoqiga qarshi muvaffaqiyatli kurash olib borgan ekan. 2. Karl 8 qaysi ishni amalga oshiryapti? Fransiyaning markazlashuvini yakunladi. 3. B. Karl 5 demak, bizda 100 yillik urush davrida yagona qo'mondonlik joriy etdi. 4. S. Demak, Filip 4 esa, ya'ni qaysi ishni amalga oshiryapti? Şampan grafligi Lyon shahri va viloyatini o'z domeniga qo'shib olyapti. 27-chi test topshirig'i. Savolni o'qiyman, diqqat bilan quloq soling. Monopolistik kapitalizm bosqichida mustamlakachi davlatlar tomonidan egallangan hududlarni mos ravishda belgilang. To'g'ri javobimizni topishdan avval keling, tarixiy xotiramizni va bilimimizni ishga solgan holda davlatlarni belgilab chiqaylik. 1. Buyuk Britaniya D variantida Misrni egallagan, 2. Fransiya S variantidagi Tunisni, 3. Germaniya A variantidagi Kamerunni, 4. Italiya Y variantidagi Liviyani egallagan. Bitta B variantidagi Angola qolyapti. Angola o'sha paytda Portugaliyaning mustamlakasi edi. Keling, javoblarimizni bir tekshirib ko'ramiz. Hozir biz siz bilan to'g'ri taqqoslab moslashtirdikmi? Noto'g'ri javoblarni chiqarib tashlaymiz. Mana chiqib ketdi 3 ta noto'g'ri javobimiz va 1-chi javobimiz B variantimiz to'g'ri javob ekan. Demak, to'g'ri javoblarni belgilab olgan bo'lsangiz, keyingi test topshirig'imizga o'tamiz. 28-chi test topshirig'i. Bu test topshirig'imiz ancha murakkab, shuning uchun ham diqqatimizni bir joyga jamlaymiz. To'g'ri ma'lumotlar berilgan qatorni toping. Jadval berilgan. Jadvalda davlatlar, ikkinchi joyda esa bo'lib o'tgan tarixiy voqeaning yili, uchinchisida esa voqeaning o'zi aks etyapti. Shuning uchun ham voqealarni, ya'ni tarixiy voqealarni o'qib chiqaman. Birinchisi Germaniya 955-yil Lex daryosi bo'yidagi jangda vengerlar mag'lub etildi. Rossiya 1906-yil 2-chi davlat dumasiga saylov o'tkazildi. 3-chi Eron 1906-yil majlisga saylovlar o'tkazildi. 4-chi Afg'oniston 1878-yil inglizlar Afg'onistonga qarshi urush harakatlarini boshladi. 5-chi Turkiya 1876-yil hukumat mamlakatni bankrot deb e'lon qilishga majbur bo'ldi. 6. Buyuk Britaniya 1918-yil Ruminiya bilan yarash bitimini imzoladi. Tarixga yana bir nazar tashlab, xotiramizni ishga solamiz. Germaniya 955 Otton 1 tomonidan Lex daryosi bo'yida vengerlar qahshatqich mag'lubiyatga uchratdi. 1-chi javobimiz to'g'ri javob. Rossiya 1906-yil 2-chi davlat dumasiga saylov o'tkazdi. Eslab olamiz, yodimizga tushiramiz. Rossiyada 2-chi davlat dumasiga saylov 1907-yilda bo'lib o'tgan edi. Demak, 2-chi javobimiz noto'g'ri. Eron 1906-yil haqiqatdan ham majlisga saylovlar bo'lib o'tdi. 4-chisi Afg'oniston 1878-yilda Sherali Xon ingliz missiyasini Qobulda qabul qilmaganligi uchun ham Angliya Afg'onistonga qarshi urush e'lon qildi. Ya'ni 1878-yilda javobimiz to'g'ri ekan. Turkiya 1876-yilda haqiqatdan ham Turkiya hukumatı mamlakatni bankrot deb e'lon qilishga majbur bo'ldi. Javobimiz to'g'ri. 6. Buyuk Britaniya 1918-yil Ruminiya bilan yarash bitimini imzoladi. Agar tarixni yaxshi eslab ko'radigan bo'lsak, Buyuk Britaniya bilan Ruminiya o'rtasidagi yarash bitimi 1918da emas, balkim 1916-yilda bo'lib o'tgan edi. Keling, javoblarimizni tekshirib ko'ramiz. Noto'g'ri javoblarni olib tashlaymiz va to'g'ri javoblarni belgiladik. A varianti. Demak, jadvalda 2 ta noto'g'ri javobimiz bor. Rossiyaning Davlat Dumasiga saylovi 1906-yil emas, 1907-yil. Oxirgisi 6-chi Buyuk Britaniyaning Ruminiya bilan yarash bitimi 1918-yil emas, balki 1916-yilda tuzilgan. Mana endi biz siz bilan noto'g'ri javoblarni olib tashladik va to'g'ri javobni belgiladik. Mana tushuntirish ishlarida
bizim hazırki aytib o'tgan gaplarimiz to'g'riligini ekranda ko'rib turibmiz. Hurmatli abituriyentlar, siz ham ekrandagi to'g'ri javoblarni yana bir marotaba xotiraingizda saqlab qoling. Keyingi test topshirig'imizga o'tamiz. Savollarni o'qiyman, diqqat bilan quloq soling. Quyida berilgan yillarda bo'lib o'tgan voqealar mos ravishda berilgan javobni toping. Birinchi 1336-yil, ikkinchi 1366-1370-yillar, uchinchi 1395-yil, to'rtinchi 1398-1399-yillar. Pastida shu davrlarda bo'lib o'tgan voqealar aralash tariqasida berilgan. A. Amir Temur Hindistonga yurish qildi va Dehlini egalladi. B. Kesh viloyatidagi Xo'ja Ilg'or qishlog'ida Amir Temur tavallud topdi. C. Amir Temur va Husayn o'rtasida bir necha bor o'zaro to'qnashuvlar bo'lib o'tgan. D. Amir Temur Tarak daryosi bo'yidagi jangda To'xtamishxon ustidan g'alaba qozondi. E. Amir Temur Seiston, Mazandaron va Hirotni egalladi. Bu yillarda qaysi tarixiy voqealar bo'lganligini to'g'ri javobimiz chiqishdan avval keling bitta tahlil qilib ko'ramiz. 1336-yil. Biz javob variantini qidiramiz. Ya'ni bu B variantda turibdi. Kesh viloyatidagi Xo'ja Ilg'or qishlog'ida Amir Temur tavallud topdi. Ikkinchi 1366-1370-yillar. Javobini variantdan qidiramiz. Ya'ni C variantida Amir Temur va Husayn o'rtasida bir necha bor o'zaro to'qnashuvlar bo'lib o'tgan. 3 1395-yil. D variantida Amir Temur Tarak daryosi bo'yidagi jangda To'xtamishxon ustidan g'alaba qozondi va 4-chisi 1398-1399-yillar bizning A variantimizda turibdi. Amir Temur Hindistonga yurish qildi va Dehlini egalladi. E dagi Amir Temur Seiston, Mazandaron va Hirotni egalladi degan joyda bu 1381-yilda bo'lib o'tgan. Keling, biz siz bilan to'g'ri javobimizni chiqaramiz va hozirgi siz bilan qilgan tahlillarimiz qanchalik to'g'riligini taqqoslab chiqamiz. 1336-yil Kesh viloyatidagi Xo'ja Ilg'or qishlog'ida Amir Temur tavallud topgan. Ikkinchisi 1366-70-yillar Amir Temur va Amir Husayn o'rtasida bir necha bor o'zaro ziddiyatlar, ya'ni to'qnashuvlar bo'lib o'tgan. 3 1395-yil Amir Temur Tarak daryosi bo'yida jangda To'xtamishxon ustidan g'alaba qozondi va 4-chisi 1398-1399-yillar Amir Temur Hindistonga yurish qildi va Dehlini egalladi. Noto'g'ri javoblarimizni chiqarib tashlaymiz va to'g'ri javobimiz A varianti ekan. Mana 29-chi test topshirig'imizni ham sizlar bilan belgilab oldik va keyingi test topshirig'imizga o'tamiz. 1940-yil sentyabrida Germaniya, Yaponiya va Italiya o'rtasida uchlar pakti imzolandi. Tez orada bu paktga quyidagi qaysi davlatlar qo'shilgan? Qaysi davrdamiz? 2-chi jahon urushi davridamiz. İkinci Jahon Urushi, eslatib o'taman, 1939-yil 1-sentyabrda boshlanib, 1945-yil 2-sentyabrda nihoyasiga yetgan. Ana endi qarang, berilyapti. Birinchisi Yugoslaviya, ikkinchisi Vengriya, uchinchisi Ruminiya, to'rtinchisi Polsha, beshinchisi Chexiya va oltinchisi Bulgariya. 1939-yil 1-sentyabr Polshaga Germaniya hujum qildi. Va tez orada Fransiya va Angliyaning Germaniyaga urush e'lon qilishi bilan 2-chi jahon urushi boshlangan edi. 17-sentyabrda, ya'ni oradan 17 kun o'tgandan keyin Polsha davlati Germaniyaga mag'lub bo'ldi. Bu 40-yilga qadar Polsha nemislar okupatsiyasi zonasidagi davlat hisoblanadi. Chexiya yana tarixiy faktga e'tibor beramiz. 1938-yil sentyabr Germaniyaning Myunxen shahrida Angliya va Fransiya hukumat doiralari uchrashgan holda jahon xaritasidan Chexoslovakiyaning uchib ketishiga va uning Germaniyaga berilishiga imkoniyat yaratib berildi. Demak, Chexiya ham fashistlar okupatsiyasi zonasidagi davlat ekan. Yugoslaviyada fashistik harakatlar davom etayotgan davr. Shuning uchun ham bizda 40-yilda bu paktga qo'shilgan davlatlar 2-chi Vengriya, 3-chi Ruminiya va 6-chi Bulgariya davlatlari qolyapti. Keling, variantlarni chiqaramiz, noto'g'ri javoblarni olib tashlaymiz
Ya'ni hozirga aytilgan, mana ko'rib turibsiz, uchlar paktı imzolandi. Tez orada bu paktga Vengriya, Ruminiya va Bulgariya davlatlari qo'shildi. Olib tashlaymiz noto'g'ri javoblarni va to'g'ri javobimiz 2 Vengriya, 3 Ruminiya va 6 Bulgariya ekan. Hurmatli abituriyentlar, mana bugun biz sizlar bilan 5-chi mashg'ulotimizning oxirgi test topshirig'ini sizlar bilan bajardik. Albatta, bu javoblarning barchasini siz xotiraingizga muhrlab olgan bo'lsangiz, bir narsani yodingizga solamiz. Bugungi berilgan test topshiriqlari namunaviy test topshiriqlar. Oliy ta'lim muassasalariga kirish jarayonida xuddi shunga o'xshagan testlar tushishi mumkin. Ko'rib turganingizdek, testlar murakkab emas. Albatta, siz o'z bilimingizga tayangan holda savollarning barchasiga to'g'ri javob topasiz. Bugungi masofaviy konsultatsiyamiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, sog' va salomat bo'ling. Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Bugun sizlar bilan ingliz tili fanidan test topshiriqlari bo'yicha masofaviy konsultatsiyani davom ettiramiz. 5-chi dars mashg'uloti. 25-chi test topshirig'i. Choose the correct answer. In the UK, there is a minimum for adults 5 pounds 52 and. Berilgan javob variantlari. A. Wages hour. B. Wage hours. C. Wages hours. D. Wage hour. Berilgan javob variantlaridan ko'rinib turibdiki, barcha javob variantlarida bir xil so'zlar kelyapti. Demek wage soat by ish haqi, hour demek soat. Biz bu test topshirig'ini bajarishimiz uchun yana bir marotaba artikllar mavzusiga murojaat qilamiz. Ya'ni biz noaniq artikllar mavzusini yana bir marotaba yodga olishimiz zarur. Savol tarkibida berilgan a minimum va 5 pounds 52 dan so'ng berilayotgan n artikllari bizga ma'lumki, birlikdagi sanaladigan otlar oldidan qo'llaniladi. Demek biz buni inobatga oladigan bo'lsak, o'z-o'zidan berilgan A variantiga javobimiz, ya'ni wages. Bu yerda to be fe'lining qo'llanilishi yoki otning egalik shakli deb qaraydigan bo'lsak ham, umuman olganda gapga grammatik jihatdan to'g'ri kelmaydi. Demak, shuning uchun bu berilgan javob variantimiz noto'g'ri javob varianti hisoblanadi. Keyingi variantda biz wage hours, ikkinchi bir so'z hours n artiklidan so'ng noto'g'ri qo'llanilayotganligi bois biz B javobini ham noto'g'ri javob deb qabul qilamiz va berilgan C variantidagi javoblar har ikkalasi ko'plik shaklda berilgan. Bu esa bizga yuqorida aytib o'tgan grammatik qoidamizga mos kelmaydi va to'g'ri javob bu D javobi hisoblanadi. Har ikkala berilgan javob variantlari birlikda qo'llanilyapti. 26-chi test topshirig'i. Choose the correct answer. We'll just go to another restaurant if this one fully occupied. Berilgan javob variantlari. A. Was. B. Will. C. Will be. D. Is. Berilgan javob variantlaridan ko'rinib turibdiki, biz to be fe'lining to'g'ri formasini nuqtalar o'rniga qo'yishimiz zarur. Biz bu test topshirig'ini ishlashimiz uchun shart gaplar qoidasini bilishimiz zarur. Chunki bu gap tarkibida if bog'lovchisi ishtirok etyapti. Real shart gaplar gapirilayotgan shart-sharoit mavjud bo'lganda amalga oshishi mumkin bo'lgan real taxminni ifodalaydi. Va biz bu turdagi qo'shma gaplarda
Demek boş gap kısmı da future simple tense, yani oddiy kelasi zamanını kollaymız. Ergashgan gap kısmı da ise present simple tense, yani oddiy hozirgi zamanını kollaşımız zarur. Demek quyidagi aytib o'tgan qoidamizdan ko'rinib turibdiki, gapning bosh gap qismida will, ya'ni oddiy kelasi zamon uchun yordamchi fe'l mavjud. Biz ergashgan gap qismi uchun zarur bo'luvchi to be'ning mos formasini tanlashimiz kerak. Demek biz aynı present simple da to be'ning formasini to'g'ri javob deb qabul qilamiz. O'z-o'zidan berilgan A variantdagi was to be'ning o'tgan zamon shakli noto'g'ri hisoblanadi. B willning o'zi qo'llanilmaydi. C bu har ikkala gapning qismida ham future simple formasi hosil bo'lganligi uchun noto'g'ri javob hisoblanadi va biz aynan to be fe'lining oddiy hozirgi zamon shakli sifatida isni to'g'ri javob sifatida qabul qilamiz va berilgan gapni o'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsak, we will just go to another restaurant if this one is fully occupied. Ya'ni agar bu restoran to'liq band etilgan bo'lsa, biz boshqa bir restoranga boramiz degan jumla hosil bo'ladi. 27-chi test topshirig'i. Demek bu test topshirig'ida ham sizga matn yuzasidan 4 ta savol beriladi va biz birgalikda bu savollarni tahlil qilib chiqamiz. Keling birgalikda berilgan matnni o'qib chiqsak. Read the text and answer the questions according to it. A woodpecker is a kind of bird. Woodpeckers are found all over the world except in the North and South Poles, Australia and New Zealand. There are over 200 different kinds of woodpeckers. The two largest woodpeckers, the imperial woodpecker and the ivory-billed woodpecker, are most likely extinct. Animals that become extinct are no longer found on Earth. Woodpeckers have sharp bills for drilling into wood and short tails which help to balance them on tree trunks and branches. Woodpeckers also have very long tongues which help them get insects deep within trees. Woodpeckers are often heard knocking loudly on trees before they are seen. Woodpeckers can even become trouble if they learn to knock on sides of a house. Woodpeckers can easily be attracted to backyard bird feeders with sunflower seeds or suet. Suet is a kind of animal fat that is very tasty to woodpeckers and other birds. Berilgan matn mazmunidan ko'rinib turibdiki, demak bu matn qizilishton qushlari haqida ekan. Keling endi berilgan test topshiriqlarini ko'rib chiqsak. 27-chi test topshirig'i. According to the passage, why do woodpeckers have long tongues? Berilgan matn parchasiga ko'ra, nima uchun qizilishtonlarning uzun tillari mavjud? Ya'ni bu uzun tillar nimaga xizmat qiladi? Berilgan javob variantlari: A. So they can knock on trees. B. To get insects on the ground. C. To eat seeds in the bird feeders. D. To get insects within trees. Demek matnda berilgan quyidagi jumlani biz belgilab olishimiz zarur aynan shu savolning javobi sifatida. Woodpeckers also have very long tongues which help them get insects deep within trees. Demek bu gap orqali qizilishtonlar daraxtlar orasidan hasharotlarni top yeyishlari uchun uzun tillari mavjudligini bilib olishimiz mumkin. O'z-o'zidan berilgan A variantidagi javobimiz bu mazmunan to'g'ri kelmaydi. B variantida esa ular yerdan hasharotlarni topib yemaydi. Bu ma'lumot ham noto'g'ri. Va berilgan C javobimizdagi ma'lumot ham bu aynan ularning uzun tillari mavjudligini sababi sifatida berilmayapti va to'g'ri javob sifatida biz D javobini qabul qilamiz. To get insects within trees. Aynan shu jumla to'g'ri so'z ketma-ketligi bo'yicha
Xuddi shu yerda, ya'ni matnda berilgan. Demek bu ise bizga aniq javobni topishimiz uchun yordam beradi. 28-test topshirig'i. According to the passage, when do woodpeckers sometimes become a problem? Berilgan matn parchasiga ko'ra, qachon qizilishtonlar odamlarga muammoni keltirib chiqaradi? Demek bu berilgan javob variantlarini ko'rib chiqamiz. A. When they knock on houses. B. When they become extinct. C. When they sit on trees. D. When they visit feeders. Bu savolga javobni topishimiz uchun matnda berilgan quyidagi gapni asosiy bir javob sifatida belgilab olamiz. Woodpeckers can even become trouble if they learn to knock on sides of a house. Demek bu gapi orqali biz javobni topishimiz mumkin. Shuningdek savolda keltirilgan a problem so'ziga mos ravishda matnda uning sinonimi trouble so'zi berilgan. Demek bundan ko'rinib turibdiki, ayni shu savolning javobi sifatida biz B javobini ola olmaymiz. Chunki ularning qirilib ketishi bu ba'zi bir holatlarda odamlarga muammo tug'diradi degan, demak, to'g'ri xulosaga kelinmaydi. C javobida berilgan ma'lumot ham, ya'ni ularning daraxtda o'tirishlari bu odamlarga muammo keltirishi, muammo bo'lishi bu noto'g'ri. Va berilgan D javobidagi ma'lumot ham berilgan matndagi jumlaga mazmunan mos kelmaydi va to'g'ri javob sifatida biz A variantini belgilaymiz. Bu yerda berilgan jumlaga ko'ra on sides of a house, ya'ni uylarning yon tomonlarini taqillatishni boshlaganlarda bu odamlarga muammoni olib keladi, ya'ni bu muammo tug'diradi degan bir to'g'ri jumlaga kelishimiz mumkin. 29-test topshirig'i. According to the passage, the two largest woodpeckers in the world are. Demek biz bu jumlani, bu gapni davom ettirishimiz kerak. Berilgan javob variantlari. A. Normally found at bird feeders. B. Found all over the world. C. Most likely no longer on earth. D. Heard in the woods knocking trees. Demek berilgan matn parchasiga ko'ra ikkita eng katta qizilishton turlari bu dunyoda deyilyapti. Biz bu jumlani davom ettiramiz. Va bu jumlani davom ettirishimiz uchun matnni qizilishton qushlarining ikki yirik turi haqida gap ketganda bizda extinct, ya'ni qirilib ketgan yoki qirilib ketish arafasida degan jumlalarni aniqlab olishimiz zarur. Demak, bu to'liq shaklda quyidagi gap orqali berilgan. The two largest woodpeckers, the imperial woodpecker and the ivory-billed woodpecker are most likely extinct. Demak, ular qirilib ketish arafasida ekan. Keling, endi berilgan javob variantlarini ko'rib chiqsak. Demak, berilgan A javobidagi ma'lumot noto'g'ri hisoblanadi. Berilgan B variantidagi javob ham noto'g'ri, chunki ularni dunyoning barcha qatlamlarida biz uchratmaymiz. Berilgan D variantida esa ma'lumot noto'g'ri, chunki biz ularni o'rmonlarda daraxtlarni taqillatayotganliklarini eshitamiz. Bu ma'lumot ham mavjud emas, ayni shu ikki turdagi eng yirik qizilishton turlari haqidagi ma'lumotga mos kelmaydi va to'g'ri javob sifatida biz C variantini belgilaymiz. Ular yer yuzidan, demak, qirilib ketish arafasida, ya'ni most likely no longer on earth degan javobni to'g'ri javob sifatida qabul qilamiz. 30-test topshirig'i va bu test topshirig'i birinchi variant test topshiriqlarining eng so'nggisi hisoblanadi. According to the passage, which is not true about woodpeckers. Berilgan matn parchasiga ko'ra qaysi biri variantda berilgan ma'lumot qizilishton turlari haqidagi ma'lumotga to'g'ri kelmaydi. Demak, biz ayni to'g'ri kelmaydigan ma'lumotni topishimiz uchun matn davomida olgan ma'lumotlarimizni tahlil qilgan holatda to'g'ri ma'lumotlarni belgilab olamiz va oxiri qoladigan ma'lumot esa noto'g'ri ma'lumot sifatida testning to'g'ri javobi hisoblanadi. Keling, demak, bularni tahlil qilib chiqsak. Bizga berilgan matndan va yuqorida tahlil qilib chiqqan 3 ta test topshirig'idan ma'lumki, ularni
Demek ki they will come to bird feeders. Albatta ular kuşlar yeydigan kutu oldigi kelishlari bu matnda berilgan ma'lumot hisoblanadi. Berilgan B javobdagi ma'lumot esa ularning demak dumlari uzun emas, bu haqiqatdan bu ma'lumot matnda mavjud. Berilgan C variantdagi ma'lumot esa ular albatta kungaboqar urug'larini, donlarini yeyishadi. Va endi bizga berilgan quyidagi matn parchasidan ko'rinib turibdiki, demak, woodpeckers are found all over the world except in the north and south poles, Australia and New Zealand. Demak, ularni biz Avstraliyada topish mumkin degan fikrni noto'g'ri ekanligini ko'rib turibmiz. Demak, savolda bizdan aynan qaysi fikr noto'g'ri ekanligi so'ralgan edi. Demak, noto'g'ri fikr bu D javobda berilgan ma'lumot edi. Ya'ni ular Avstraliyada ularni topish mumkin yoki ular Avstraliyada topilishi mumkin degan ma'lumot berilgan matn ma'lumotiga mos kelmaydi. Shuning bilan, hurmatli abituriyentlar, bugungi ingliz tilidan test topshiriqlari bo'yicha masofaviy konsultatsiyamiz o'z nihoyasiga yetdi. Mazkur test topshiriqlari namunaviy hisoblanib, qabul test sinovlarida shunga o'xshash test topshiriqlari tushishi mumkin. Demak, biz faqatgina o'rganishimiz kerak, o'z ustimizda ishlashimiz kerak, shundagina biz muvaffaqiyatga erishamiz. Keyingi dars mashg'ulotlarida ko'rishguncha, xayr, sog'-salomat bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar. Bugun nemis tili fani test topshiriqlari bo'yicha masofaviy konsultatsiyamizni davom ettiramiz. 5-mashg'ulot. 25-test topshirig'i. Ergänzen Sie. Tobias liest die Politikseiten in der Süddeutschen Zeitung. Findet die meisten Beiträge sehr trocken. Ushbu topshiriqni bajarish uchun jumla bog'lovchilarining ma'nosini va to'g'ri qo'llanishini bilishimiz kerak. Kelinglar, javoblarni o'qib, o'zimiz uchun tarjima qilib olamiz. A. Weder noch, na u, na bu. B. Sowohl als auch, ham u, ham bu. Nicht nur, sondern auch, faqat u emas, balki shunday. Zwar aber, ga qaramasdan, lekin. Mazmun jihatdan qaysi juft bog'lovchi mos kelishini gapni to'g'ri tarjima qilib bilish mumkin. Demak, Tobias Süddeutschen Zeitung'ning siyosiy sahifalarini o'qishiga qaramasdan, lekin ularning ma'lumotini sayoz deb biladi. Demak, bizda bu yerda D variantdagi svar A1 juft bog'lovchisi mos kelyapti. To'g'ri javob D. 26-test topshirig'i. Ergänzen Sie, gapni to'ldiring. Am schlimmsten findet Olivia die Krimis oder Horrorfilme, sondern die Nachrichten, die über Kriege und Gewalt berichten. A. Nicht, B. Nie, C. Keine, D. Nichts. Ushbu topshiriqni bajarish uchun inkorning asosiy ma'nolarini va ularning gapni qo'llanishini bilishimiz kerak. E'tibor bergan bo'lsanglar, gap ikki qismdan iborat va ikkinchi qism virguldan keyin zonder bog'lovchisi bilan boshlangan. Demak, bu yerda biz nicht inkor yuklamasini qo'llaymiz. To'g'ri javob A. Am schlimmsten findet Oliver nicht die Krimis oder Horrorfilme. 27-test topshirig'i. Lesen Sie den Text und lösen Sie dazu vier Aufgaben. Hozir matnni o'qib, keyin matn yuzasidan 4-ta topshiriqni bajaramiz. Charles Spencer Chaplin wurde am 16. April 1889 in London geboren. Die Familie war sehr arm und suchte oft in Hilfsstätten Unterschlupf. Charlie Chaplin hatte das Talent seiner Eltern geerbt. Bereits im Alter von 5 Jahren trat er vor Publikum auf. Als Neunjähriger arbeitete er für eine
Künstler Agentur. 1903 verließ Chaplin die Agentur und versuchte sich als selbstständiger Schauspieler. Drei Jahre lang tourte er als Darsteller in der Theaterversion von Sherlock Holmes durch Europa, bis er 1908 doch wieder einen Vertrag unterschrieb. Diesmal wollte ihn Fried Karno, ein berühmter Theaterproduzent, als Pantomime-Darsteller groß rausbringen. Und es gelang. Charlie Chaplin spielte von 1910 bis 1912 verschiedene Rollen und reiste mit der Gruppe nach Nordamerika. Dort entdeckte ihn auch die amerikanische Filmindustrie. Chaplin war von nun an Filmschauspieler bei den Keystone Filmstudios in den USA und verdiente mit Stummfilmen sein Geld. Mit wachsendem Erfolg stieg auch sein Gehalt. Chaplin verdiente bis zu $150.000 pro Woche. Er wechselte mehrere Male die Filmunternehmen, bis er 1915 den Höhepunkt seiner Karriere erreichte. Zu dieser Zeit gab es Chaplin-Puppen, Zeitungscomics und Lieder über den beliebten Komiker und Schauspieler. Mit seinem einzigartigen Stil hatte er sich zu einem Symbol entwickelt. 27. Testabschrift. Wählen Sie die dem Textinhalt nicht entsprechende Aussage. Matın mazmunu ge. Mos gelmeydigon fikirne topin. A. Charles Spencer Chaplin ist in England zur Welt gekommen. Ushbu gap matın mazmunu ge mos keladi. Çünkü hakikaten ham Chaplin Angliyada tug'ilgan. Seine Begabung bekam er von seinen Eltern. Bu gap ham matın mazmuniga mos keladi. Çünkü hakikaten ham Chaplin o'zining iqtidorini ota-onasidan olgan. Als Chaplin fünf war, trat er öffentlich auch. Bu gap ham matın mazmuniga mos keladi. Çünkü hakikaten ham Chaplin 5 yoshidan sahnaga chiqishni boshlagan. Matından olingan ushbu qismda Die Familie war sehr arm und suchte oft in Hilfsstätten Unterschlupf. Als neujähriger arbeitete er für eine Künstleragentur. Chaplin madaniyat uyida boshpana topganligini emas, balki ishlaganligi haqida aytib o'tilgan. Demak, bizning topshirig'imizda to'g'ri javob B. Ushbu javobdagi fikr matn mazmuniga mos kelmaydi. 28-test topshirig'i. Wählen Sie die dem Textinhalt entsprechende Aussage. Endi matn mazmuniga mos keladigan fikrni topishimiz kerak. Matnni o'qib chiqib, shunday fikrga keldikki, faqat C variantdagi javob ushbu matn mazmuniga mos keladi. Chunki mos keladigan gap matnda quyidagicha berilgan. Versuchte sich als selbstständiger Schauspieler, drei Jahre lang tourte er als Darsteller in der Theaterversion von Sherlock Holmes durch Europa, bis er 1908 doch wieder einen Vertrag unterschrieb. Chaplin shartnoma imzolangunga qadar mustaqil aktyor sifatida faoliyat yuritgan degan fikrni tasdiqlaydi. Demak, to'g'ri variant C. 29-test topshirig'i. Wählen Sie die dem Textinhalt nicht entsprechende Aussage. Matn mazmuniga mos kelmaydigan fikrni toping. In Nordamerika hat die Filmindustrie Chaplin Aufmerksamkeit geschenkt. Ushbu fikr matn mazmuniga mos keladi, chunki haqiqatan ham Shimoliy Amerikada kino sanoati Chaplinga katta e'tibor qaratganligi haqida matn mazmunida berilgan. B. Chaplin verdiente sein Geld als Filmunternehmer. Bu fikr ham matn mazmuniga mos keladi. Sababi Chaplin film tadbirkor sifatida daromad topgan. C. Als Film Schauspieler verdiente Chaplin in Amerika in Filmen ohne Ton. Bu gap ham matn mazmuniga mos keladi, chunki Chaplin Amerikada ovozsiz filmlarda aktyor sifatida pul topishni boshlagan. D javobdagi fikr noto'g'ri berilgan, chunki Chaplin kinoprodyuser sifatida emas, balki kinoaktyor sifatida daromad topganligi matnda aytib o'tilgan. Ya'ni Chaplin va von nun an Film Schauspieler bei den Keystone Filmstudios in den USA und verdiente mit Stummfilmen sein Geld. Bizning topshirig'da D variantini belgilaymiz. 30-test topshirig'i. Wählen Sie die dem Textinhalt entsprechende Variante. Matn mazmuniga mos so'zni toping. Seine Gestalt wurde zu einem Symbol. A. Unangenehme. B. Ernsthafte. C. Gewöhnliche. D. Unvergleichliche. Oldin
variantda berilgan sözlarni tarjima qilamiz. Unangenem yoqimsiz, ernst hafta ciddi, gewöhnliche odati, unvergleichliche taqqoslanmaydigan. Matndan keltirgan gapda mit seinem einzigartigen Stil hatte sich zu einem Symbol entwickelt. Einzigartigen Stil takrorlanmas uslub ma'noni bildiradi va unga taqqoslanmaydigan so'z mazmun jihatidan mos keladi. Demak, bu variantdagi to'g'ri javob D. Unvergleichliche. Hurmatli abituriyentlar, bugungi nemis tili fani test topshiriqlari bo'yicha masofaviy konsultatsiya jarayoni o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rib turganingizdek, test topshiriqlari uncha murakkab emas. Bu mazkur test topshiriqlari namunaviy hisoblanib, qabul test sinovlarida shunga o'xshash testlar tushishi mumkin. Sizlarga omad tilaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar. Navbatdagi fransuz tili fani bo'yicha tuzilgan test topshiriqlariga bag'ishlangan masofaviy konsultatsiyamizni boshlaymiz. 25-chi test topshirig'i. Choisissez la variante correcte. To'g'ri variantni tanlang. Peux-tu me prêter un manuel? A. Laquelle? B. Lequel? C. Lequel? D. Lequel? Demak, ushbu test topshirig'ida abituriyentlar uchun asosiy vazifa bu to'g'ri so'roq olmashini qo'llay olishdan iborat. Demak, asosan bu yerda to'g'ri so'roq olmashini tanlash uchun gapimizda berilgan A manuel so'ziga e'tiborni qaratamiz. Demakki, A manuel rod ko'rsatilgan A, ya'ni noaniq artikl yordamida va uning birlikda ekanligini bilishimiz uchun, demak, so'zning oxiriga qaraymiz. S yoki X qo'shimchalari yo'q. Demakki, bizda to'g'ri yagona javob lequel. Peux-tu me prêter un manuel? Lequel? Sen menga kitobni bera olasanmi? D javobimiz to'g'ri variantdir. 26-chi test topshirig'i. Trouvez le nom qui diffère d'après le genre. Demak, rod bilan farqlanuvchi to'g'ri so'zni toping. A. Tomate, B. Arbre, C. Pomme, D. Banane. Demak, bu yerda abituriyentlardan asosan fransuz tilidagi ot turkumiga mos kim nima so'rog'iga javob beruvchi so'zlarni qaysi rodda ishlatilishini va qaysi artikllar bilan qo'llanilishini bilish talab etiladi. Asosan bu test topshirig'ini bajarish uchun abituriyentlarga so'zlarni artikllar bilan yod olish maslahat beriladi. Demakki, ko'rib turganimizdek, tomati, une tomate, pomme, une pomme, banane, une banane, ya'ni женский roddagi noaniq artikllari bo'lib, to'g'ri javobimiz faqatgina bitta javob, ya'ni B javobi, arbre, un arbre, ya'ni mujskoy roddagi so'zimiz. Demakki, B variantdagi so'zimiz boshqa variantdagi so'zlardan rodi bilan farq qiladi. 27-chi test topshirig'i. Choisissez la variante correcte. A appris la poésie. A ou B que C, qui, D, quand. Demak ki, bu test topshirig'ida abituriyentlardan talab qilinadigan asosiy vazifa to'g'ri so'roq so'zini ishlata bilishdir. To'g'ri so'roq so'zini topish uchun gapni tahlil qilishdan boshlaymiz. Demakki, so'roq gapimiz aynan fe'l bilan boshlangani uchun bizga ega vazifasida qo'llaniluvchi so'roq so'zi muhimdir. Javoblar orasida faqatgina ega vazifasida ishlatilinadigan yagona so'roq so'zi qui varianti to'g'ridir. Qui a appris la poésie? Kim she'rni yodladi? 28-chi test topshirig'i. Choisissez le temps qui convient. To'g'ri keladigan vaqt, ya'ni zamonni ishlating. Si j'avais le temps, je à la piscine. A irai, B étais allé, C serais allé, D irai. Ushbu test topshirig'ida abituriyentlardan zamonlar moslashuvini bilish talab etiladi. Aynan zamonlar moslashuvi, ya'ni si bog'lovchilik gaplarda,
ishlatilishi va ularni qanday qo'llay bilish. Bilamizki, C bog'lovchilik gaplarida asosan 3ta zamonlar moslashuvi bor. Mazkur test topshirig'ida abituriyentlardan C bog'lovchilik gaplardan keyingi zamonlar moslashuvini bilish. Demakki, gapimizda birinchi qismida C javel le temps imparfait zamoni ishlatilgan bo'lib, qoida bo'yicha virguldan keyingi gapning ikkinchi qismida bizda conditionnel présent zamoni ishlatiladi. Demak, to'g'ri javobimiz A. Irai. Si j'avais le temps, j'irai à la piscine. Agar vaqtim bo'lganida edi, basseynga borgan bo'lar edim. 29-test topshirig'i. Choisissez le mot convenable d'après le sens. Ma'nosi bo'yicha to'g'ri keladigan to'g'ri so'zni tanlang. Ma voiture me surtout pour le long voyage. Javob variantlarimiz: A. Sort. B. Ser. C. Mon. D. Par. Abituriyentning lug'at boyligini tekshirishga bag'ishlangan ushbu test topshirig'ida albatta bizga so'zlarning tarjimasi va ularning ma'nolarini bilish muhimdir. Ma voiture me sort, ya'ni bu chiqish, ya'ni chiqmoq fe'li. B. Ser, xizmat qilmoq. C. Mentir fe'li, ya'ni aldamoq. D. Par, partir fe'lining hozirgi zamonda tuslangan shakli bo'lib, to'g'ri javobimiz faqatgina B, ya'ni xizmat qilmoq fe'lidir. Ma voiture me sert surtout pour le long voyage. Demak, mening mashinam faqatgina uzoq sayohatlar paytida menga xizmat qiladi. To'g'ri javobimiz B. 30-test topshirig'i. Fait la bonne concordance. To'g'ri zamonlar moslashuvini bajaring. Hier, je suis allé voir mon ami qui froid. Javob variantlari: A. A pris, B. Avait pris, C. Prend, D. Prendra. Ushbu test topshirig'ida zamonlar moslashuvi va uning qoidalarini, fe'llarning har bir zamonda tuslanishini bilish talab etiladi. Ya'ni zamonlar moslashuvida fe'llarning tuslanishini bilishimiz uchun oldin gapning birinchi qismiga e'tiborni qaratamiz. Ko'rganimizdek, gapning birinchi qismida hier je suis allé, ya'ni passé composé zamoni ishlatilgan bo'lib, gapning ikkinchi qismida har doim zamonlar moslashuvida plus que parfait, uzoq o'tgan zamon ishlatilinadi. Demakki, to'g'ri javobimiz bu avait pris. Hier je suis allé voir mon ami qui avait pris froid. Kecha men kasal bo'lib qolgan do'stimni ko'rishga bordim. B variantimiz to'g'ri. Hurmatli abituriyentlar, navbatdagi fransuz tili fani bo'yicha tuzilgan test topshiriqlariga bag'ishlangan masofaviy konsultatsiyamiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rib turganingizdek, savollar unchalik ham qiyin emas va bu savollar namunaviy hisoblanib, oliy o'quv yurtlariga kirish jarayonida ishlatilmaydi yoki siz shunga o'xshash bo'lgan savollarni uchratishingiz mumkin. Sizlarga omad.